Eng so'nggi xabarlar. Markaziy bank tomonidan O'zbekiston mustaqilligining 30 yilligiga bag'ishlangan oltin va kumushdan tayyorlangan esdalik tangalari sotuvga chiqarildi. Bu haqda regulyator matbuot xizmati xabar berdi. Tangalarni tijorat banklarining filiallaridan xarid qilish mumkin. Esdalik tangalarining sotuvi yo'liga qo'yilgan tijorat banklarining filiallarida belgilangan tartibda qaytarib sotib olish amalga oshiriladi. Spotning yozishicha, mazkur tangalarning narxi 30-avgust kuni ular savdoga chiqqach ma'lum bo'ladi. İctimai tarmaqlarda Toshkent metropolitenida nosozlik sodir bo'lib, poyezd tunnel ichida to'xtab qolgani aks etgan videolar tarqaldi. Holat yuzasidan O'zbekiston temir yo'llari matbuot xizmati izoh berdi. Qayd etilishicha 28-avgust kuni soat 14:35 atrofida Oybek bekatidan Toshkent bekatiga harakatlanayotgan elektropoyezd mashinisti harakat tarkibida nosozlikni sezib, tegishli yo'riqnomaga asosan harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida elektropoyezdni to'xtatgan. Yo'riqnomaga asosan ortidan kelgan harakat tarkibi yo'lovchilarni Oybek bekatida tushirilib, yordam tariqasida yuborilgan. Nosoz harakat tarkibi yo'lovchilari Toshkent bekatiga tushirilib, texnik ko'rikka yuborilgan. Nosozlik ularni bartaraf etish vaqti 9 daqiqani tashkil etgan.